Assalomu alaykum hurmatli hamkasblar. Bugun siz bilan doston va uning turlari haqida suhbatlashamiz. Mashg'ulotimizning maqsad va vazifalari bilan tanishib olsak. Adabiy dostonlar va xalq dostonlarining o'xshash va farqli jihatlari. Xalq dostonlarining o'ziga xos xususiyatlari. Xalq dostonlarini o'qitish bo'yicha uslubiy tavsiyalar. Ma'lumki, nutqimizda doston so'zini ko'p ishlatamiz. Dardini doston qildi, dovrug'i doston bo'ldi. Doston o'zi nima? Doston so'zi forschada qissa, hikoya, ta'rif ma'nolarini anglatadi. Adabiyotda esa dostonlarni ikkita turga bo'lib o'rganamiz. Xalq dostonlari va adabiy dostonlar. Ularning o'zaro o'xshash va farqli jihatlari ko'p. Xalq dostonlari va adabiy dostonlarning o'ziga xos jihatlari nimadan iborat? Ikkala doston turi ham katta hajmli yirik asarni bildiradi. Farqli jihatlarini quyida ko'rib o'tamiz. Xalq dostonlari muallifi noma'lum bo'lgan yirik hajmli asarlardir. Adabiy dostonlar esa aksincha aniq muallif tomonidan yoziladi. Masalan, Alpomish dostonining qachon, kim tomonidan yaratilganligi noma'lum. Oygul va Baxtiyor ertak dostonining esa muallifi aniq. Hamid Olimjon. Keyingi xususiyati xalq dostonlari nasriy va she'riy yo'lda yoziladi. Adabiy dostonlar esa faqat she'riy yo'lda yoziladi. Xalq dostonlarida variantlilik muhim hisoblanadi. Masalan, barchamizga ma'lum bo'lgan Alpomish dostonining 40 dan ortiq varianti mavjud. Adabiy dostonlarda esa ushbu variantlilik xususiyatini ko'rmaymiz. Chunki ular bitta variantda yaratiladi va o'quvchilarga yetkaziladi. Bugungi asosiy mavzuimiz esa xalq dostonlari haqida. Xalq dostonlari millatning, xalqning o'ziga xos orzu-umidlarini yagona bir qahramon misolida ko'rsatib beradigan yirik hajmli asar hisoblanadi. Xalq dostonlarining asosiy xususiyatlarini ko'rib chiqsak. Xalq dostonlari bu favqulodda xususiyatlarga ega qahramonlarning boshidan o'tgan qaltis voqealar tasvirlangan yirik hajmli epik asardir. Chunki dostonning bosh qahramonlari o'z boshlaridan turli xil qiyinchiliklarni o'tkazishadi. Shunga qaramasdan, har bir doston oxirida albatta yaxshilik g'alaba qozonadi. Dostonlarning keyingi xususiyatlari bilan tanishamiz. Dostonlarning she'riy qismi ko'pincha 7, 8, 11 bo'g'inli barmoq vaznida bo'ladi. Ularning nasriy qismida saj usuli keng qo'llaniladi. Xo'sh, saj nima? Saj bu qofiyali nasr hisoblanadi. Dostonlarni dombira yoki tor yordamida ijro etuvchi, kuylovchi san'atkorlar baxshi, shoir yoki xalfa deb nomlanadi. Masalan, Xorazm dostonchilik maktabida dostonlarni dombira yordamida emas, balki tor yordamida kuylash an'ana tusiga kirgan. Xalq dostonlarimiz ko'proq ko'chmanchi o'zbeklarning hayot tarzini aks ettiradi. Shuning uchun ham qipchoq lahchasi belgilarini ko'rishimiz mumkin. Xalq dostonlarini olimlar quyidagi turlarga bo'lishadi. Qahramonlik dostonlari, jangnoma dostonlar, kitobiy dostonlar, tarixiy dostonlar va romantik dostonlar. Ushbu dostonlar ichida esa qahramonlik va romantik dostonlar turiga kiradigan dostonlarimiz ko'p uchraydi. Masalan, barchamizga ma'lum bo'lgan Alpomish dostoni qahramonlik dostoni sifatida o'qitiladi. Maktab darsliklarida 7-sinfdan boshlab dostonlar mavzusi berib boriladi. 7-sinf adabiyotidan o'rin olgan Ravshan dostonidan boshlanadi. Shu tariqa Kuntug'mish, Alpomish, Rustamxon va Go'ro'loning tug'ilishi dostonlari ketma-ketlikda berib boriladi. Ushbu dostonlarning har birida o'ziga xos tarbiyaviy ahamiyat dars jarayonida ochib beriladi. Keling endi barcha dostonlarga xos bo'lgan umumiy xususiyatlar bilan tanishib chiqsak. Har bir dostonda sifatlashlarga, mubolag'a va saj usullariga keng o'rin beriladi. Masalan, yasangan xurday, tishlari durday, ko'zlari yulduzday, qoshlari qunduzday, lablari qirmizday, og'izlari o'ymoqday, lablari qaymoqday, ikki yuzi oyday, muhrlangan qog'ozday yalt-yult etib o'tiribdi. Barchangiz ushbu doston qahramonini tanigan bo'lsangiz kerak.
Albatta, Ravshan dostonining bosh qahramoni Zulxumor ta'riflangan. Mubolag'a san'ati dostonlarimizdagi eng asosiy usullardan biri hisoblanadi. Chunki bosh qahramonlar favqulodda kuchga ega bo'lgan insonlar sifatida tasvirlanadi. Ersakkal shunday edi. Oqshomlari qo'liga kamonni olsa, qushni ko'zidan urar edi. Juda mergan edi. Sezgan bo'lsangiz, Ersakkalning merganligi ushbu mubolag'a orqali, ya'ni oqshomlari qo'liga kamonni olsa, qushning ko'zidan urar edi mubolag'asi orqali berilyapti. Har bir dostonda xuddi shu kabi mubolag'alar katta o'rin egallaydi. Mubolag'a san'atidan foydalanilgan dostonni o'qiganimizda ko'z oldimizda o'ta kuchli, o'ta chiroyli qahramonlar gavdalanadi. Sajni qofiyali nasr deb atasak ham bo'ladi. Hech kim bilan ishi yo'q, odam bilan xushi yo'q, o'zidan boshqa kishi yo'q. Kuntug'mush dostonining bosh qahramoni tasvirlangan ushbu parchada qofiyali nasrning chiroyli namunasini ko'ramiz. Xalq dostonlarini o'tishda ham turli xil usullar va o'yinlardan foydalanish samarali natija beradi. Shunday o'yin usullarimizdan biri juftini top usuli. Bunda o'quvchilarga ta'riflar beriladi va ushbu ta'riflar qaysi qahramonga tegishli ekanligini topish talab etiladi. Masalan, juda masxaraboz edi, har tusli bo'la berar edi. Agar birovni aldamoqchi bo'lsa, har tusli bo'lganda o'zining jo'ralari ham tanimas edi. Ravshan dostonni o'qigan o'quvchi albatta ushbu ta'rif orqali jaynoq kabi tasvirlanganligini tezda topib olishadi. Shu tariqa o'yin davom ettiriladi. Ushbu o'yin usulimiz orqali o'quvchilarda qahramonlarga berilgan ta'riflarni yanada yaxshiroq eslab qolish imkoni paydo bo'ladi. Keyingi usulimiz. Mozaika nimaligini yaxshi bilasiz. Dostonlarni o'qitishda ham ushbu usuldan o'yin tariqasida foydalanishni tavsiya qilamiz. Bunda o'quvchilarga ma'lum bir dostonning syujet voqealari ketma-ketlikda qanday tartibda sodir bo'lganligini bilish malakasini tekshirib ko'ramiz. Buning uchun o'qituvchi ushbu dostonga tegishli bo'lgan voqealarni turli xil tarqatmalarga yozib, o'quvchilarga aralash holda tarqatadi. O'quvchilar esa ushbu syujetni yaxlit tartib bilan terib chiqishlari talab etiladi. Masalan, Kuntug'mush dostoniga xos bo'lgan voqealar aralash holda berilgan. O'quvchilar ushbu voqealarni ketma-ketlikda qay tarzda sodir bo'lganligini tartib bilan terib chiqishlari talab etiladi. Keyingi o'yin usulimiz. Fikrlar auksioni. Ushbu o'yin usulimiz orqali o'quvchilarga ma'lum bir fikr yoki so'zlar yozilgan tarqatmalarni beramiz. O'quvchilar ushbu tarqatmalarda yozilgan fikrni yoki so'zni ta'riflashlari talab etiladi. Masalan, Qultoy. Qultoy Alpomish dostonidagi qahramonlardan biri ekanligini ushbu dostonni o'qigan o'quvchi darhol topa oladi. Hurmatli hamkasblar, bugun siz bilan xalq og'zaki ijodining eng yirik turi bo'lgan dostonlar haqida suhbatlashdik. Ushbu suhbatimizdagi tavsiyalardan dars jarayonida foydalanasiz degan umiddamiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Qanaqasizlar? Ta'tilda juda zerikkanga o'xshaysizlar-a? Bu safar har doimgidek sizlarga shirinlik emas. Aksincha, hozirda sizlarni bilim va sog'lig'ingiz uchun kerakli narsalarni olib keldim. Buni nima qilamiz? Qo'llarimizni tez-tez yuvamiz, tozalikka rioya qilamiz. Ure, maza qilib o'ynaymiz. Albatta, bu kitoblarni o'qib bo'lgandan keyin, ha? Yo'q, bundan faqat o'yinchini emas, balki dars qilish va kitob o'qish uchun foydalanamiz. Qanday qilib? Hozir men sizlarga ko'rsataman, qanday qilib foydalanishdi. Hozir dars tayyorlash uchun Khan Academy va EduMarket.uz saytlariga kiramiz. Dars tayyorlab bo'lgandan keyin Kitob.uz saytidan qiziqarli kitoblarni yuklab olamiz. Bolajonlarimizni sog'lig'i va bilim olishiga beto'bar bo'lmaylik. Ularning asosiy vaqtlarini mazmunli o'tkazishga ko'maklashaylik.
Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Geografiya fandan o'qituvchilarni kasbiy mahoratini oshirishga qaratilgan onlayn darslarimizdan davom ettiramiz. Bugun sizlar bilan geografiya fandan havoning namligi va yog'inlar mavzusidagi amaliy topshirig'imizni o'tamiz. Bu mavzu o'quvchilarda juda ham ko'p savollar tug'diradi va hayotiy jarayonda ko'p uchraydigan hodisalardan iborat. Shuning uchun bu mavzuni qiziqarli o'tishga va amaliy topshiriqlar bilan olib borishga harakat qilamiz. Bugungi maqsadimiz havo bug'lari va ularning hosil bo'lishi, havoning namligi va uni o'lchash, havoning mutlaq va nisbiy namligi haqida ma'lumotlarni takrorlash hamda amaliy topshiriqlarni bajarish. Tabiatda suv uch xil holatda uchraydi. Ya'ni suyuq holatda, gaz holatda va qattiq holatda. Biz bugun aynan gaz holatdagi suv haqida gaplashamiz. Tabiatda har doim suv bug'lari bo'ladi. Garchi u butun gidrosferaning 1/1 ulushinigina tashkil qilsa-da, lekin uni tabiatdagi hamda inson hayotdagi ahamiyati juda ham katta. Har yili yer yuzasidan 500 ming, 600 ming metr kubgacha suv bug'linadi. Quyosh nuri ta'sirida yer yuzasidagi hamma narsalardan, tuproq tarkibidan, o'simliklardan, suv havzalaridan, hattoki qor va muzlardan ham suv bug'lanadi. Suv bug'lanish natijasida havodan yengil bo'lganligi uchun yuqoriga ko'tariladi. Tabiatda havodagi suv bug'lari havoning namligi deb ataladi. 1 metr kub havoda mavjud bo'lgan suv bug'lari havoning mutlaq namligi deb ataladi. Uning birligi gram metr kubda o'lchanadi. Tabiatda havoda suv bug'lari borligini biz deraza oynalarida paydo bo'ladigan suv bug'lardan va suv tomchilaridan sezishimiz mumkin. Biz bunday holatni ko'rganimizda deraza oynalari terlab qopti deymiz. Ayniqsa qish oylarida bu hodisani ko'rish juda ham oson. Nima uchun yoz oylarida kuzatilmaydigan bu hodisa qish oylarida ko'proq kuzatiladi? Sababi issiq xonadagi havo bug'lari sovuq oynaga urilish natijasida tezlik bilan konsentratsiyalashadi va suv zarralariga, suv tomchilariga aylanadi va darhol deraza oynalarida namoyon bo'ladi. Inson hayotida qanday ahamiyatga ega suv bug'lari? Havo harorati qanchalik yuqori bo'lsa, havoda shunchalik ko'p suv bug'lari bo'ladi. Havoda qanchalik ko'p suv bug'i bo'lsa, shunchalik havo namligi yuqori bo'ladi. Endi inson salomatligi uchun ta'sirini ko'rib o'tamiz. Inson uchun eng muqobil havo namligi bu 40-60% dir. Agar undan past bo'lsa, quruq havo, 60% dan yuqori bo'lsa, nam havo deyiladi. Inson salomatligi uchun nam havoni ayniqsa zarari katta. Issiq kunda havoning nam bo'lishi insonga nafas olishga qiyinchilik tug'diradi. Hattoki agarda havoda 100% nisbiy namlik bo'lganda, insonni terisi ham qurishga ulgurmaydi, hatto kiyimlar ham nam holatda saqlanib qolar ekan. Agar havoning namligi kamayib ketsa, masalan qish oylarida xonalarning ichida havoning namligi 20-10% ga tushib qoladi. Bunday holatda bug'lanish tezlashib, insonni shilliq qavatdagi namlik ham bug'lanib, insonni tomog'i, burni qurib qolishiga olib kelar ekan. Demak, havoning namligi nafaqat tabiiy hodisalarga, balki inson salomatligiga ham o'ta ta'sir ko'rsatadigan muhim omillardan biri ekan. Shu bilan birgalikda havo namligi ob-havoni va iqlimni asosiy elementi ham hisoblanadi. Havoning namligi yuqorida aytganimizdek, havo haroratiga bog'liq. Agar havo o'zida mavjud bo'lgan namdan ortiqchasini sig'dira olmasa, ya'ni maksimal holatdagi namlikka ega bo'lsa, bu namga to'yingan havo deyiladi. Lekin uning ham chegarasi bor. Demak, har qanday haroratda sig'ishi mumkin bo'lgan namlik miqdori bor ekan. Agar siz suratga ko'z tashlasangiz, 20 gradus sovuq darajada 1 metr kub havoga bor yo'g'i 1 gram suv sig'ishini ko'rishingiz mumkin. Aksincha 20 gradus issiq darajada esa 1 metr kub havoga 17 gram suv sig'adi. Demak, bu maksimal darajadagi sig'ish mumkin bo'lgan suv miqdori. To'yingan, namga to'yingan havoda xuddi shu ko'rsatkichlar ega bo'lish kerak. Lekin har doim ham 1 metr kub havoda bo'lishi kerak bo'lgan namlik to'laligicha uchrayvermaydi. Buni nisbiy namlik deymiz. Siz ob-havo ma'lumotlarini eshitganingizda, havoning nisbiy namligi 40%, 50%, 30% degan ma'lumotlarni eshitgansiz. Nisbiy namlik deb muayyan haroratda
shu havoda mavjud bo'lgan suv bug'larini aynan shu haroratda bo'lish kerak bo'lgan suv bug'larga nisbatini foizdagi ifodasiga aytiladi. Ya'ni nisbiy namlik mutlaq namlikni maksimal namlikka nisbatini 100% ga ko'paytmasiga teng. Nisbiy namlikni gigrometr asbobi yordamida o'lchanadi. Bu yerda mana bu biz ko'rsatayotgan formuladagi mutlaq namlik ayni haroratda 1 metr kub havoda bo'lishi mumkin bo'lgan suv bug'lari. Masalan, 30 darajada 30 gram suv bo'lishi mumkin. Mutlaq namlik esa ayni shu haroratda 1 metr kub havoda mavjud bo'lgan suv bug'lari. Masalan, 30 daraja issiqda bor yo'g'i 15 gram suv bor. Demak, mana shu formula asosida nisbiy namlik aniqlanadi. Yoki nisbiy namlikni aniqlash quyidagi formula bilan ham amalga oshiriladi. R barobar kichik y taqsim katta y ko'paytiruv 100%. Bu yerda R nisbiy namlik, kichik y havoda ayni vaqtda mavjud bo'lgan suv bug'ining miqdori, katta E havoning to'yinish uchun zarur bo'lgan suv bug'ining miqdori hamda ko'paytiruv 100%. Havoning namligini o'lchash uchun maxsus asboblardan foydalaniladi. Bu asboblar tolali gigrometr, kondensatli gigrometr hamda psixrometrdir. Bu asboblar asosan havoning namligini o'lchashga yordam beradi va meteorologik stantsiyalarda foydalaniladi. Bundan tashqari, yog'ayotgan yog'in va bug'lanish darajasiga qarab turib, namlik koeffitsientini aniqlash mumkin. Namlik koeffitsienti bu ma'lum bir hududdagi havoning namlik bilan ta'minlanganlik darajasini bildiradi. Ya'ni namlik koeffitsienti yillik yog'in miqdorini bug'lanish miqdoriga nisbatiga aytiladi. Uni topish uchun quyidagi formuladan foydalanamiz. K barobar y taqsim b. Bu yerda k namlik koeffitsienti, y yillik yog'in miqdori, b mumkin bo'lgan bug'lanish miqdori. Mana shu namlik koeffitsientiga qarab har xil hududlar hosil bo'ladi. Mana bu jadvalga ko'z tashlasangiz, 0.5 daraja koeffitsientga ega bo'lgan hududlar cho'l, 0.8 koeffitsientga ega bo'lgan hududlar dasht, 1 darajagacha bo'lganlar savanna va siyrak o'rmonlar, 1.5 namlik koeffitsientiga ega bo'lgan hududlarda o'rmonlar, 1.5dan ortiq bo'lgan namlik koeffitsientiga ega bo'lgan hududlar esa ekvatorial o'rmonlarda mavjud bo'ladi. Yog'inlar deb nimaga aytiladi? Yog'inlar deb havodan yer yuzasiga suyuq yoki qattiq holatda tushadigan suvlarga yog'inlar deyiladi. Ular hosil bo'lishiga ko'ra ikki turga bo'linadi. Ya'ni atmosferada bulutlardan yog'adigan yog'inlar, bular sizga ma'lum bo'lgan yomg'ir, qor, do'l suvlari. Shuningdek, atmosferani o'zida mavjud bo'lgan suv bug'lari va ularni yer sovigan yer betiga yoki turli jismlarga tegishidan hosil bo'ladigan yog'inlar. Bular bulduruq, qirov, shudring hamda yaxmalaklardir. Har qanday yog'inlarni ham o'lchab, ularni qanchalik ekanligini bilish mumkin. Asosan yog'inlar millimetrlarda o'lchanadi va ular yer yuzasiga tushgan barcha suvni qalinligini millimetrdagi hisobiga aytiladi. Yog'inlar asosan maxsus yog'in o'lchagichlarda, qor esa mana bunday ko'rsatkichlarga bo'lingan, ya'ni santimetrlarga bo'lingan reykalarda o'lchanadi. Mana endi sizlar bilan havo namligiga doir masalalar bilan tanishib chiqamiz. Agar havo harorati 0 daraja bo'lsa, 1 metr kub havo o'zida qancha suv bug'ini tutib tura oladi? Ya'ni maksimal namlik qancha bo'ladi deb so'ralmoqda. Biz bunda yuqorida o'tgan jadvalimizdan, ya'ni har bir haroratni sig'dirishi mumkin bo'lgan namligidan kelib chiqib topamiz. Ya'ni bu yerda 5 gram suvni sig'dira oladi. Keyingi masalamizda harorat berilgan, mutlaq namlik berilgan hamda biz bu yerdan havoni nisbiy namligini aniqlashimiz mumkin. Bir narsani yodda tutishimiz kerak. Mutlaq namlik har doim 1 metr kubdagi suvning miqdori gram hisobida, nisbiy namlik esa foizda chiqadi. Buni topish uchun 10 darajadagi haroratda qancha sig'ishi mumkin bo'lgan namlikni bilishimiz kerak. 10 darajada 1 metr kub havoga 9 gram sig'ishi mumkin.
Demak, shu asosda proporsiya tuzamiz. Agar 9 gram metr kub 100% deb hisoblaydigan bo'lsak, 8 gram metr kub x% deb proporsiya tuzamiz va bu proporsiya asosida 8 gram metr kubni 100 ga ko'paytirib, 9 gram metr kubga bo'lish orqali bu masalani javobi kelib chiqadi. Demak, javob taqriban 89% ni tashkil etadi. Quyidagi topshiriqni kuzatsangiz, bu yerda nisbiy namlik berilgan, havo harorati berilgan. Biz aynan shu haroratda 30%lik nisbiy namlik kuzatilganda 1 metr kub havoda qancha suv bug'i borligini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Bu yerda ham 20 darajada qancha suv sig'ishi mumkin ekanligini bilishimiz kerak. Ya'ni bizga ma'lumki 17 gram suv sig'adi. Demak, 17 dan foydalanamiz. Biz 100% da 17 gram metr kub ekanligini bilamiz mutlaq namlik. 30% da esa qancha 1 metr kubda qancha suv bo'lishi mumkinligini, suv bug'i bo'lishi mumkinligini proporsiya orqali topamiz. Va bu proporsiya orqali masalani javobi 5.1 gram metr kub chiqadi. Demak, nisbiy namlikni ham yoki havoni namligiga doir masalalarda 1 metr kub havoda qancha suv borligini aniqlash mumkin yoki havoni nisbiy namligini aniqlash mumkin. Shuningdek, namlik koeffitsientiga doir quyidagi masalani ko'rib chiqamiz. Bu yerda yog'in berilgan, bug'lanish berilgan, biz namlik koeffitsientini topishimiz kerak. Ko'pincha o'quvchilar katta sonni kichik songa bo'lish orqali masala ishlashda xatolikka yo'l qo'yishadi. Lekin namlik koeffitsientini topishda uni formulasidan foydalanishimiz ma'qul. Ya'ni k barobar yo taqsim b. Bu yerda yo yog'in, b bug'lanish va shu formula asosida yog'inni bug'lanishga bo'lib javobini topamiz. Javob 0.33 chiqdi. Agar namlik koeffitsienti 1 ga teng bo'lsa normal hudud, agar 1 dan kichik bo'lsa qurg'oqchil hudud, 1 dan katta bo'lsa namgarchil hudud bo'ladi. Demak, bu masalamizdan javobi namlik koeffitsienti 0.33 ga teng, bu hudud qurg'oqchil hudud ekanligi ma'lum bo'ldi. Ana endi sizlarga mustaqil ishlash uchun quyidagi topshiriqlarni havola etamiz. Har birimiz o'zimiz yashash joyimizdan kelib chiqqan holda o'quvchilarga yashash joyida o'rgangan bilimlarni tatbiq etishni o'rgatib borishimiz kerak. Siz ham o'zingiz yashaydigan joyni yillik yog'in miqdorini va yillik bug'lanish miqdorini aniqlang. Ulardan foydalanib, o'zingiz yashaydigan joyni namlik koeffitsientini toping va bu hudud namgarchil hududmi, qurg'oqchil hududmi yoki normal hududmi ekanligini aniqlang. Havo harorati 20 daraja issiq bo'lganda 1 metr kub havoda 10 gram suv bug'i bo'lsa, bu havoning nisbiy namligini hisoblang. Havo harorati musbat 30 daraja bo'lganda nisbiy namlik 80% bo'lsa, 1 metr kub havoda qancha havo bug'i borligini aniqlang. O'ylaymanki, yuqorida o'rganilgan masalalar asosida bu topshiriqlarni bajara olasiz va o'quvchingizga ham o'rgata olasiz. Siz bu darsni o'tishda quyidagi manbalardan foydalanishingiz mumkin. Bugun shuning bilan bugungi darsimizni yakunlaymiz. Xayr, salomat bo'ling. Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Sizlar bilan onlayn kasbiy rivojlantirish loyihasi asosida olib borilayotgan darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi darsimiz atom yadrosi tarkibi.
Biz ushbu mavzuni o'tganimizda aynan atom asoschilari kimlar ekanligini va ular qanday tajribalar o'tkazganligi haqida dastavval o'quvchilarga tushuncha berishimiz lozim. Lekin ushbu mavzuni o'tishimizdan oldin o'quvchiga atom nima, qanday xususiyatlarga ega, u tarkibiy qismga egami yoki atomning kimyoviy xossalari, fizik tuzilishlari haqida ma'lumotlar berganimizda o'quvchi biroz qiynaladi. Sabab mavhum, atom ko'rinmas. Shuning uchun o'quvchida tushunmovchiliklar yuzaga keladi. Bu tushunmovchiliklarni oldini olish uchun keling, hayotiy tajribalar bilan, kundalik turmushimizda foydalaniladigan ba'zi mahsulotlar bilan, manbalar bilan atomni bog'lagan holatda tushuntirib bersak, o'quvchi mavzuga bo'lgan qiziqishi yanada ortadi hamda mavzuni mustahkam egallaydi deb o'ylayman. Demak, atomni tushuntirishda sizlarga kichik bir qiziqarli hamda o'quvchi uchun tanish bo'lgan predmet, jismni misol qilib keltiraman. Demak, quyidagi manba bu tuxum. Tuxum bilan atomning bog'liqligi nimada? O'quvchi ushbu savolga javob topishda biroz o'ylanadi. O'qituvchi esa aynan mana shu savolga javobni quyidagicha berishi mumkin. Demak, hurmatli o'quvchilar, bu tuxum bo'ladigan bo'lsa, siz bilan atom mavzusini o'tayapmizmi? Aynan bizni atom deganda tasavvurimiz mana shu tuxum misolida ketsin. Tuxum bu bir dona atom. Endi atom nimadan tarkib topgan, u qandaydir tarkibiy qismga egami degan tushuncha beriladi. Shunda biz o'quvchiga aytamiz. Tuxum bitta atom bo'lsa, demak, e'tibor bering. Tuxumning yadrosida, ya'ni markazida nima joylashgan? Tuxumning yadrosi markazida, demak, tuxum sarig'i joylashgan. Bu o'z-o'zidan ma'lumki, tuxumning yadrosi, ya'ni atomning o'rta qismida yadro joylashdi. Demak, o'quvchiga birinchi o'rinda tushuncha, dastavval atom nima ekanligi haqida fikr uyg'ota oldik. Yoki bo'lmasa, bundan tashqari o'simliklarning urug'lari yoki bo'lmasam, keling, mana bodom misolida olib ko'rishimiz mumkin. Bodomni o'zini biz bitta atom deb oladigan bo'lsak, uning urug'i, mag'zi esa uning yadrosi. Biz o'quvchiga atom haqida qisqacha tushuncha, qisqacha manbani berib bo'ldikmi? Endi bugungi darsimizni boshlasak, o'quvchi ham qiziqadi, ham tadqiqotchilik metodlari rivojlanib boradi. Atom asoschilari Demokrit, Tomson, Rizerford hamda Chedvik. Bu olimlar dastavval atom nima, qanday ko'rinishda bo'ldi, u atomning yangi modellarni yaratishda o'zini asosiy hissasini qo'shgan olimlar sanaladi. Bularni har biri haqida qisqacha manba va ma'lumotlar berib o'taman. Demak, Demokrit miloddan avvalgi 460-370 yillarda yashab o'tgan. U o'zining Atom degan asarida aynan atom haqida quyidagicha fikrlarni keltirgan. Ya'ni atom bo'linmas kichik zarracha. Atom so'zi atomus so'zidan olingan bo'lib, bo'linmas degan ma'noni anglatadi deb dastavval fikr berdi. Bu fikrni biroz xato ekanligini, bu yerda berilgan fikrlarda biroz tushunmovchiliklar, ya'ni o'sha zamonni nuqtai nazaridan berilgan ma'lumotlarda biroz ikkilanishlar bo'lganligini, demak, olimlarimiz bir qancha misollar yordamida keltirib o'tishdi. 865-925 yillarda yashagan olim Abu Bakr Muhammad ibn Zakariyo Ar-Rozi ham atom haqida bir qancha tavsiyalar va tushunchalar berib o'tadilar. Ya'ni atomlar doimiy harakatda bo'ladigan zarrachalar ekanligi tushuntirib berilgan. Bundan tashqari, bizni bobokalonimiz Beruniy ham atom faqatgina bo'linuvchi zarra emas, u qandaydir tarkibiy qismga ega degan fikr berganlar, faqat bu ilmiy jihatdan asoslanmadi. Bu tushunchani ingliz fizik olimi Ernest Rutherford birinchi bo'lib ta'riflab berdi. Ya'ni atom murakkab tuzilishga ega bo'lgan zarra, u tarkibiy qismga ega. Unda qandaydir boshqa kichik-kichik zarrachalar mavjud degan farazni tajriba asosida o'tkazib tushuntirib bergan olim hisoblanadi. Atomning tuzilishi aynan Ernest Rutherford atomning fazoviy modelini 1911 yilda kashf etdi va u, e'tibor bering, quyosh sistemasidagi yulduzlar misolida tushuntirib berdi.
Bundan tashqari, u o'z tajribasini o'tkazadi. Ernest Rutherford tajribasiga e'tibor beradigan bo'lsak, demak, yuqorida berilgan modda radioaktiv modda hisoblanadi. Radioaktiv modda bilan kamera oldida folga qog'oz, ya'ni zar qog'oz qo'yilgan, o'rtada doska qo'yilgan, hamda bu yerda mikroskop va ekranda elektronlarning harakati namoyon bo'ladi. Endi e'tibor beradigan bo'lsak, nurning, yuborilgan nurning qaysidir qismi, juda ham ko'p qismi to'liq ekranga qarab yo'naltirildi, lekin ma'lum bir qismi 8000 tadan bittasigina o'z yo'nalishini o'zgartirgan holatda harakatlanadi, deb Ernest Rutherford isbotlab berdi. Ana shu isbotlash jarayonini u quyidagicha atom molekulyar ko'rinishda tushuntirdi. Uni taxminiy farazlarni kengaytirish uchun quyidagi holatlarni kuzatishimiz mumkin va aynan savol tug'iladi. Rutherford o'tkazgan tajriba qurilmasi qanday edi? Rutherford tajribasining qurilmasi shakli xuddi shu holatda edi. Bu yerda zar qog'oz hamda geliy zarrachalari, ya'ni alfa zarrachalarining ajralib chiqish jarayoni shu qurilma asosida o'tkazilgan tajriba edi. Bu o'ylaymanki, atom tuzilishining tarixiga qiziq va sodda misol bo'ladi. Bir nechta olimlarni biz misol keltirdik. Thomsonni yoki Rutherford. Quyida ko'rsatilgan atom Thomsonning atom modeli. Demak, Thomson tasavvur qilgan atomni quyidagicha tasvirladi. Rutherford esa o'sha fazoviy shaklda ifodaladi. Bu Rutherford atomining model ko'rinishi. Endi mavzudan chetga chiqmagan holatda atom o'zi nima? Atom haqida asosiy va qisqa ma'lumotlarni berib borishimiz mumkin ekan. Bunda o'quvchilar uchun biz aynan modelni shakllantirgan holatda ularga jadval shaklida jadvalni to'ldirish metodini rivojlantirishimiz lozim. Atom markazida yadro joylashgan, yadro tarkibida proton, neytronlar mavjud, yadroning atrofida biroz masofada esa elektronlar joylashgan degan fikr berdik. Keling, o'quvchilarga taklif qilamiz. Biz mana shu fikrni to'g'ridan-to'g'ri yo'naltirganimizda o'quvchida qandaydir tushunmovchilik yuzaga keladi. Bu tushunmovchilikni oldini olish uchun sinf o'quvchilarini guruhlarga ajratamiz. Ana shu guruhlar asosida o'quvchilar o'zlari qaysidir bir elementlarni atom modelini yaratishadi. Keling, buning uchun nima mashg'ulot bajaramiz? Dars o'tishimizdan oldingi darsda o'quvchiga topshiriq berib yuboramiz. Ya'ni qog'ozlar, rangli qog'ozlar, karton qog'ozlar o'zingiz bilan birga olib keling, qaychi, o'quv qurollaringiz tayyor bo'lsin va biz bugun keyingi darsda tadqiqot olib boramiz yoki qaysidir bir elementni modelini yaratamiz degan fikrni aytib topshiriq berilgan bo'lishi kerak. Endi o'quvchi bunga tayyor bo'lib kelgandan keyin guruhlarda ishlash boshlanadi. Demak, atom yaxlit bir bo'lak. Uning shakli ma'lum. O'quvchida tasavvur uyg'ondi. Biz atomni turli xil rangli qog'ozlardan turli xil shaklda qirqib olishimiz mumkin. Mana tasavvur qiling. Demak, dumaloq shaklda, ya'ni shar shaklida deb tasavvurni uyg'otamiz hamda o'quvchiga xuddi shu shakldagi atomni qirqing. O'quvchi atomni qirqdi guruh bilan birgalikda va uning yadrosi tarkibida deyildi. Yadrosi tarkibida joylashgan zarrachalarni joylashtiring. Keling, zarrachalarni biz musbat proton hamda zaryadsiz zarra neytrondan iborat deb olamiz va quyidagicha ularni belgilaymiz. Sariq rangli qog'oz olishimiz mumkin yoki magnetlarni olishimiz mumkin. Misol uchun sariq rangni protonlar deymiz. Qizil rangni esa neytronlar deb olamiz. Demak, atomning markazida, markaziy qismida nimalar joylashdi? Atomning markazida aynan proton va neytron joylashdi. Endi elektronlarni atomning qaysi qismiga joylashimiz kerak? Elektronlarni atomning atrofiga joylashtiramiz. Mana o'quvchi xuddi shu shaklda qaysidir bir elementni atom modelini yaratdi. E'tibor bering, bu qaysi elementning atom modeli? Bu aynan davriy sistemada mavjud bo'lgan bitta elementni atom modeli emas. Nega? Chunki tarkibida protonlar soni,
neytronlar soni bitta, elektronlar bitta bo'lgan element yo'q. Demak, bu vodorodning, vodorod elementining izotopi deb tushuntirib ketishimiz mumkin. Agarda biz elementni hosil qiling desak, demak, ularni sonini ko'paytirib olamiz. Protonlar soni 2ta, neytronlar soni 2ta, elektronlar soni ham 2ta. Endi ahamiyat bering, atomning asosiy massasini aynan atomning yadrosi tashkil etadi. Atom yadrosida proton hamda neytronlar mavjud. Atomning yadrosidan ma'lum masofada uzoqlikda elektronlar joylashgan. Elektronlar juda ham kichik son bo'lganligi uchun ularning massasi deyarli ta'sir qilmaydi. Endi atomning atom massasini hisoblashda proton hamda neytronlar yig'indisini olishimiz mumkin. O'quvchi mana shu ko'nikmasini o'z qo'li bilan bajarib, amaliy topshiriq qilib ishlaganda, albatta o'ylaymanki, atom haqida qisqacha tushunchaga ega bo'ladi hamda ko'z oldida tasavvuri kengayadi. E'tibor beramiz quyidagi jadvalga. Zarracha, zaryad hamda massa sonlari ko'rsatilgan. Atomda zarrachalar yuqorida aytib o'tganimizdek, manfiy zaryadli elektron, musbat zaryadli proton hamda zaryadsiz zarracha neytron mavjud. Quyida berildi. Quyida ko'rsatilgan atomni zaryadlari. Demak, elektron -1, proton +1, neytronning zaryadi 0 ga teng. Massalarchi? Elektronning massasi juda kichik bo'lganligi uchun biz 0 qiymat deb olamiz. Protonning massasi 1 ga teng, neytronning massasi ham 1 ni tashkil etadi. O'quvchi xuddi shu jadvalni o'zi yasagan elementning atom modelida joylashtira olishi ham muhim sanalar ekan. Quyida xuddi shu fikrimizni to'liq hamda tushunarli qilib bayon etib ko'rsatdik. Ya'ni atom yadro hamda elektron qavatdan iborat. Yadroni o'zi proton va neytronlarga ajraladi. Proton P harfi bilan belgilanadi hamda tartib raqamiga teng. Tartib raqami hamda protonlar o'zaro teng qiymatni hosil qiladi. Neytronlar N harfi bilan belgilanadi. Atom massadan protonlarni yoki tartib raqamini ayirganimizda neytron qiymati kelib chiqadi. Neytron hamda protonning qo'shilmasi esa atom massasini beradi. Va bu yerda elektron qavatda elektron zarrachalari joylashgan. Elektron zarrachalari E bilan belgilanadi. U ham tartib raqamiga teng son hisoblanadi. O'quvchi bu tushunchalarni egallab bo'lgandan keyin mana elementlarni ko'rishimiz mumkin. Vodorod, demak, atom massasi 1 ga teng. Bu yerda protonlar soni +1 ga teng. Massasi 1 ga teng. Zaryadi ham +1 ga teng. Keyingi elementimiz bu geliy. Geliy atomining massasi 4 ga teng. Unda neytronlar soni demak 2 tan tashkil etdi. Massasi 1, ya'ni neytronning massasi ko'rsatildi bu yerda, adashmaymiz. Neytronning massasi 1 ni tashkil etadi. Neytron zaryadsiz. O'zi geliyda esa neytronlar soni 2 taga teng ekan. Keyingi elementimiz, demak, atom massasi 7, tartib raqami 3 bo'lgan element litiy hisoblanadi. Litiyda ham e'tibor bering, 3 ta proton, 4 ta neytron, demak, uning atrofida elektronlar soni 3 tani tashkil etadi. Quyida ba'zi elementlarni, atom modellarini fazoviy harakatini ko'rishingiz mumkin. Demak, azot. Azot elementi o'rtada yadro joylashgan, uning cheki atroflarida ko'rdingiz elektronlar harakatlandi. Keyingisi kislorod elementi. Kislorod elementining markazida yadro, ya'ni proton va neytronlar joylashgan, u yerda elektronlarning harakati ham quyidagicha bo'ldi. Keyingisi, bu yerda bir nechta elementlar ko'rsatildi, ya'ni vodorod elementi. Vodorod fazoda aynan shu shaklda harakatlanar ekan. Uglerod, uglerodning fazoviy ko'rinishi quyida azot elementining fazoviy ko'rinishi va oxirgisi kislorod elementining fazoviy ko'rinishi. Ya'ni bu o'zi aslida bitta atom. Atom tarkibidagi zarrachalarning harakati aynan shu shaklda ko'rinar ekan.
Demak, bu tushunchalarni egallab olgandan keyin o'quvchi o'z-o'zidan yanada qiziqishi ortadi. Bu kichik masala elementlarini topdimi? Endi yuqori masalaga ega bo'lgan elementlar bilan ham modellar yaratishni harakatini ko'radi. Kimyoviy element nima? Kimyoviy element o'zi zaryadi bir xil bo'lgan atomlarning muayyan turidir. Davriy sistemada bilamizki, 118 ta kimyoviy element bor. Ya'ni bu degani 118 ta atom. E'tibor bering, elementning tartib raqami, yadro zaryadi, protonlar soni hamda elektronlar soni bir-biriga o'zaro teng qiymatda. O'quvchilarimiz mana shunda biroz adashishlari mumkin. Shu tushunchani har imkoniyat qadar doim takrorlab o'tsak, foydadan xoli bo'lmaydi. Men sizlarga magniy elementini oldim. Demak, 12 uning tartib raqami. Yadro zaryadi, magniyning yadro zaryadi tartib raqamiga teng. Mana bu tenglikdan foydalanib biz o'quvchiga tushuncha beryapmiz. Demak, plus 12 ga teng. Protonlar soni 12 ga teng. Bu yerda elektronlar soni esa minus 12 ga teng ekan. Xo'sh, yadro zaryadini bildik. Endi protonlar. Protonlarni aniqlash uchun bizda oddiy va sodda usul bor. Elementni tartib raqami hamda uni protonlar soni o'zaro teng deb oldik. Demak, protonlar sonini topishimiz uchun atom massadan neytronlar sonini ayirib olamiz. Bu yerda magniyning protonlar soni shunda 12 ga teng ekan. Keyingisi neytronlar soni. Neytronlar sonini aniqlashda davriy sistemada hech qanday kattalik yo'q. Uni aniqlash uchun faqatgina atom massa hamda protonlar soni berilgan. Atom massa va protonlar sonidan foydalangan holatda neytronlarni topib olamiz. Neytronlar sonini aniqlash uchun atom massa, ya'ni atomning asosiy massasidan protonlar sonini ayirib oldik. Shunda qiymat kelib chiqadi. Magniy elementining atom massasi 24, protonlar soni yoki tartib raqami 12 ga teng. Uning neytronlar soni ham 12 ni tashkil etadi. O'ylaymanki, hurmatli o'qituvchilar, ushbu tarzda o'quvchilarga vazifalar berib, topshiriqlar bersak hamda o'quvchilarni ko'proq amaliy mashg'ulotlar bilan jalb qilsak, bizni o'quvchilarimiz ham buyuk kimyogarlar bo'lib yetishishiga ishonchim komil. Bugungi darsimiz shuning bilan yakunlandi. Keyingi darsgacha xayrlashaman. Xayr, salomat bo'ling. Salom o'g'lim. Men Al-Xorazmiyman. Bugun biz foydalanayotgan shu ajoyib raqamli texnologiyalarni ko'ryapsanmi? Bu nima anglatadi? Hozir men senga bir narsa ko'rsataman. Barchasi bir necha yuz yillar avval shu yerda boshlangan edi. Men yashagan va algoritmlar haqidagi fanga asos solgan hamda nolni kundalik hayotimizga olib kirgan sevimli o'zbek zaminida. Va bugun o'g'lim, biz texnologik qurilmalar, mashina va dasturlar hayotimizni boshqarayotgan hamda bu almashtirib bo'lmas holga aylangan davrda yashamoqdamiz. Ularning barchasi mana shu yerda dunyo yuzini ko'rgan algoritm tamoyillari asosida ishlovchi kompyuter dasturlaridan foydalanadi. Endi esa o'g'lim, yangi Xorazmiy bo'lish va qachonlardir biz shu yerda boshlab bergan nufuzni qaytarish hamda dunyoni boshqarish navbati seniki. U shu yerda boshlangan va biz uni o'z uyimizga qaytaramiz.
Assalomu alaykum, hurmatli hamkasblar. Bugun sizlar bilan nukleik kislotalar va nukleotidlar haqida qisqacha gaplashamiz. Hammamizga ma'lumki, nukleik kislotalar har bir organizm xromosomasi tarkibiga kiradi. Organizmlarning belgi xususiyatlari haqidagi irsiy axborot xromosoma tarkibidagi DNK nukleotidlar ketma-ketligida joylashgan bo'ladi va bu gen deb nomlanadi. Genlarni avlodlarga berilishi orqali irsiyat ta'minlanadi. Organizm darajasida irsiyat jinsiy va jinsiz ko'payish orqali, hujayra darajasida mitoz, meiyoz orqali, molekulyar darajada esa DNK sintezi, RNK sintezi va oqsil biosintezi natijasida ta'minlanadi. Barchamizga ma'lumki, nukleik kislotalar polimer modda bo'lib, ularning monomerlari nukleotidlardir. Har bir mononukleotid 3ta komponentdan tashkil topgan. Uning tarkibiga azotli asos, monosaxarid va fosfat kislota qoldig'i kiradi. Hujayradagi nukleik kislotalar joylashgan joyi, bajaradigan vazifasi, molekulyar massasiga qarab ikki xil bo'ladi: DNK va RNK. DNK hujayrani xromosomasi, mitoxondriya va plastidasi tarkibida. RNK esa yadrocha, ribosoma, mitoxondriya, sitoplazma tarkibida uchraydi. DNK tarkibidagi nukleotidlarda azotli asoslar, monosaxarid dezoksiriboza va fosfat kislota qoldig'i bo'ladi. DNK tarkibidagi azotli asoslardan purin asoslaridan adenin, guanin, pirimidin asoslardan esa timin va sitozin bo'ladi. RNK tarkibidagi nukleotidlarga azotli asoslar uglevodlardan riboza va fosfat kislota qoldig'i uchrab, RNK tarkibidagi purin asoslariga adenin va guanin, pirimidin asoslariga esa uratsil va sitozin kiradi. DNK molekulasi o'ng tarafga qo'sh spiral hosil qilib buralgan polinukleotid zanjiridan iborat bo'lib, unda purin asoslarini qarshisiga pirimidin asoslari to'g'ri keladi. DNKdagi purin asoslari bilan pirimidin asoslarining nisbati 1 ga teng bo'lib, bu Chargaff qoidasi deb yuritiladi. Shu o'rinda siz o'quvchilaringizga muammoli topshiriqlar berishga harakat qiling yoki aynan Chargaff qoidasiga mos ravishda o'quvchilarni masala tuzishga yo'naltiring. O'quvchilarni masala tuza olishi o'quvchilarda matematik savodxonlik kompetensiyasini shakllanishiga yordam beradi. DNK qo'sh zanjiri bir-biriga antiparallel joylashib, birinchi zanjir 5 shtrixdan boshlanib, 3 shtrixda, ikkinchi zanjir 3 shtrixdan boshlanib, 5 shtrixda tugaydi. DNKda fosfat kislota va pentozalar zanjirda, purin va pirimidin asoslari zanjirni ichida joylashadi. DNK zanjiri bir-biriga antiparallel joylashgan bo'lib, bunda birinchi zanjir 5 shtrixdan boshlanib, 3 shtrixda tugaydi. Ikkinchi zanjir 3 shtrixdan boshlanib, 5 shtrixda tugaydi. DNK zanjirida fosfat kislota qoldig'i va pentozalar zanjirda, purin va pirimidin asoslari zanjirni ichida joylashadi. Adenin bilan timin orasida 2ta vodorod bog', guanin va sitozin orasida 3ta vodorod bog' joylashadi. DNKda ketma-ket joylashgan nukleotidlar orasida fosfodiefir bog'lari hosil bo'ladi. DNKda 2ta zanjir orasidagi masofa 2 nanometr, qo'shni nukleotidlar orasidagi masofa esa 0.34 nanometrni tashkil qiladi. Xuddi shu o'rinda o'quvchilarga quyidagi muammoli topshiriq bilan murojaat qiling. DNKning qo'sh zanjirlari bir-biriga antiparallel joylashgan. Xo'sh, bunday strukturaviy joylashuv DNK molekulasini qanday xususiyati bilan izohlanadi? Dars davomida o'quvchilarga bunday muammoli topshiriqlar berish o'quvchilarda kreativ fikrlash qobiliyatini rivojlantiradi. Hujayra bo'linishining interfaza bosqichida DNKdan DNK sintezi ro'y beradi. Bunda nukleotidlarning komplementarligi quyidagicha bo'ladi. DNKning bitta zanjirdagi adenin dezoksiribonukleotidi qarshisiga timin dezoksiribonukleotidi to'g'ri keladi va bu nukleotidlar orasida 2ta vodorod bog'i hosil bo'ladi.
Guanin dezoksiribonukleotidi qarshisiga sitazin dezoksiribonukleotidi to'g'ri keladi va ular o'rtasida 3ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Timin dezoksiribonukleotidi qarshisiga adenin dezoksiribonukleotidi to'g'ri keladi, ular orasida 2ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Sitazin dezoksiribonukleotidi qarshisiga guanin dezoksiribonukleotidi to'g'ri kelib, ular orasida 3ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Hujayra bo'linishining interfaza bosqichida DNKdan DNK sintezi kuzatiladi. Bunda nukleotidlarning komplementarligi quyidagicha amalga oshadi. Adenin dezoksiribonukleotidi qarshisiga timin dezoksiribonukleotidi to'g'ri keladi va ular o'rtasida 2ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Guanin dezoksiribonukleotidi bilan sitazin dezoksiribonukleotidi komplementar, ular orasida 3ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Timin dezoksiribonukleotidi bilan adenin dezoksiribonukleotidi komplementar, ular o'rtasida 2ta vodorod bog'i. Sitazin dezoksiribonukleotidi bilan guanin dezoksiribonukleotidi bir-biriga komplementar, ular orasida 3ta vodorod bog'i hosil bo'ladi. Hujayra bo'linish ning interfaza bosqichida DNKdan RNK sintezi kuzatiladi va bu jarayon transkripsiya deb nomlanadi. Transkripsiya jarayonida nukleotidlar bir-biriga komplementarligi quyidagicha amalga oshadi. DNK zanjiridagi adenin dezoksiribonukleotidi RNK zanjiridagi uratsil ribonukleotidi bilan, DNKdagi guanin dezoksiribonukleotidi RNKdagi sitazin ribonukleotidi bilan, DNKdagi timin dezoksiribonukleotidi RNKdagi adenin ribonukleotidi bilan, DNKdagi sitazin dezoksiribonukleotidi RNKdagi guanin ribonukleotidi bilan komplementar bo'ladi. Shu o'rinda nukleik kislotalardagi bog'lar haqidagi bilimlarimizni mustahkamlash uchun o'quvchilar e'tiboriga quyidagi topshiriqni havola eting. DNK molekulasida 1380ta vodorod bog'i mavjud bo'lib, undagi sitazin nukleotidlari soni 180ta. Shu DNK asosida sintezlangan informatsion RNKdagi fosfodiefir bog'lar sonini aniqlang. O'quvchilar e'tiboriga havola qilingan mana bu topshiriq o'quvchilarni mustaqil ishlashga yo'naltiriladi. Agar o'quvchilaringiz dastlab nukleik kislotalardagi vodorod bog'larini topishga qiynalsa, o'zingiz ularga ko'maklashing. O'quvchilar e'tiboriga DNKning bitta zanjiri havola etiladi va ikkinchi zanjiridan sintezlangan informatsion RNKdagi nukleotidlar ketma-ketligi so'raladi. Bunda o'quvchi DNKning bitta zanjiridan DNKning ikkinchi zanjirini sintez qila olish ko'nikmasiga ega bo'lishi kerak. Keling, mana shu zanjirdan DNKning ikkinchi zanjirini hosil qilamiz. Bunda DNKning birinchi zanjiridagi sitazin nukleotidi qarshisiga guanin nukleotidi, adenin nukleotidi qarshisiga timin, guanin nukleotidi qarshisiga sitazin, timin nukleotidi qarshisiga adenin, sitazin nukleotidi qarshisiga guanin, guanin nukleotidi qarshisiga sitazin, adenin nukleotidi qarshisiga timin va hokazo DNKning ikkinchi zanjiri mana shunday komplementarlik asosida sintez bo'ladi. Agar o'quvchilaringiz DNKdanning birinchi zanjiridan ikkinchi zanjirini sintez qila olish ko'nikmalarini egallagan bo'lsa, siz o'quvchilarga qo'shimcha topshiriqlar berishingiz mumkin bo'ladi. DNKning ikkita zanjiridan foydalanib, nukleotidlar sonini, nukleotidlar soni topilgandan keyin DNKni uzunligini yoki DNKdagi vodorod bog'lar, fosfodiefir bog'larni topish haqida topshiriqlar bersangiz bo'ladi. Demak, DNKning ikkita zanjiri sintezlangandan keyin DNKning ikkinchi zanjiridan sintezlangan informatsion RNKda nukleotidlar ketma-ketligi quyidagicha bo'ladi. Xuddi shu o'rinda siz DNKdagi adenin nukleotidi bilan RNKda uratsil nukleotidlarining komplementarligini alohida ta'kidlab o'ting. RNK hujayrada bitta zanjirdan iborat bo'ladi va bu zanjir tuzilishi, molekulasining katta-kichikligi, hujayrada joylashgan joyi va vazifasi bilan bir-biridan farq qiladi. Shunga ko'ra RNKning 3 xili farqlanadi. Birinchisi bu informatsion RNK. Informatsion RNK hujayradagi umumiy nukleotidlarning taxminan 5%ini tashkil qiladi. Informatsion RNK hujayradagi RNKlarning taxminan 5%ini tashkil qiladi. Hujayrada yadroda RNK polimeraza fermenti yordamida sintezlanadi va DNKdagi irsiy axborotni ribosomagacha tashiydi.
Keyingisi ribosomal RNK. Ribosomal RNK hujayrada taxminan 85%ni tashkil qiladi va yadroda sintezlanib, ribosoma tarkibiga kiradi. Oqsil biosintezida ribosomalarning faol markazlarini shakllantiradi. Keyingisi transport RNK. Transport RNK umumiy RNKning taxminiy 10%ni tashkil qiladi va yadroda sintezlanib, sitoplazmaga chiqariladi va aminokislotalarni ribosomagacha tashish vazifasini bajaradi. Nuklein kislotalar hujayraning xromosomasi tarkibiga kiradi. Xromosoma tarkibidagi DNK gistonli oqsillar bilan kompleks birikma hosil qiladi. DNKning axborot saqlagan qismi gen deb nomlanadi. Hujayra bo'linish jarayonida DNKdan informatsion RNK sintez bo'lish jarayoni transkripsiya deb nomlanib, bu jarayon DNK qo'sh zanjirining ikkiga ajralishi va RNK polimeraza fermenti yordamida DNKdan informatsion RNKni sintez bo'lishi bilan amalga oshadi. Bunda DNKning bitta zanjiriga komplementarlik asosida RNKning yangi zanjiri sintez bo'ladi va yadroda sintezlangan informatsion RNK dastlab proinformatsion RNK deb nomlanadi. Chunki bu RNKda axborot saqlamagan qismlar ham mavjud bo'ladi. Yadroda RNKning axborot saqlamagan qismlari kesib tashlanadi va qolgan qismi yadro membranasi orqali hujayraning sitoplazmasiga chiqariladi. Hujayraning sitoplazmasiga chiqqan informatsion RNK endi ribosomalar bilan birga oqsil biosintezida ishtirok etadi. Oqsil biosintezida ribosoma informatsion RNKdan tashqari transport RNK ham qatnashadi. Hammamizga ma'lumki, transport RNK bedabargi strukturasiga ega bo'lib, transport RNKning aminotsil uchiga aminokislotalarni biriktirib oladi va ribosomani oqsil sintez bo'layotgan qismiga aminokislotalarni tashib boradi. Bunda informatsion RNKdagi nukleotidlarga transport RNKning antikodon qismidagi nukleotidlar komplementar bo'ladi va bu jarayon oqsil biosintezi, ya'ni translyatsiya deb nomlanadi. Sintez bo'lgan birlamchi strukturadagi oqsil ribosomaning katta birligidan sitoplazmaga chiqib, strukturasini o'zgartiradi va maxsus funksiyani bajaradi. Hujayrada nukleotidlar polimerlanish reaksiyalaridan tashqari energetik almashinuv reaksiyalarida ham qatnashadi. Bunda adenozin trifosfat hujayradagi barcha energetik reaksiyalarni asosini tashkil qiladi. Bunda har bir adenozin trifosfat pentoza, ya'ni ribozadan, azotli asos adenindan va fosfat kislota qoldig'idan iborat bo'ladi. Adenozin trifosfat tarkibida 3 ta fosfat kislota qoldig'i uchraydi va fosfat kislota orasidagi bog'lar yuqori energetik quvvatga ega bo'lib, har bir bog'ning uzilishi hisobiga energiya ajralib chiqadi. Adenozin trifosfat tarkibidagi 1 ta fosfat kislotaning ajralishi hisobiga adenozin difosfat hosil bo'ladi va buni natijasida 40 kilojoul energiya ajralib chiqadi. Adenozin difosfat tarkibidagi 1 ta fosfat kislotaning ajralib chiqishi hisobiga adenozin monofosfat hosil bo'ladi va bu reaksiyada ham 40 kilojoul energiya ajralib chiqadi. Hujayradagi barcha energetik reaksiyalarda ATF ishtirok etarkan, ATF hujayraning yadrosida, plastidalarda, mitoxondriya va sitoplazma tarkibida uchraydi. Xuddi shu o'rinda siz o'quvchilarga quyidagi topshiriq bilan murojaat qiling. Xo'sh, barcha tirik organizmlar uchun ATF universal energiya manbai ekan, siz mana shu fikrni evolyutsiyaning molekulyar dalillari asosida qanday izohlaysiz? O'quvchilar o'rtasida munozarali suhbat qurilishiga sharoit yarating va o'quvchilarni har birlarini fikrlarini diqqat bilan eshiting va fikrlarini umumiy xulosalang. Yuqorida o'rganilgan bilimlarga asoslanib, o'quvchilar diqqatiga quyidagi rasmni havola eting. Quyida
DNK va RNK o'rtasidagi umumiy o'xshashliklar va farqlar tasvirlangan. Har bir o'quvchi mustaqil ravishda DNK va RNK ning o'xshashlik va farqlari haqida fikr yuritsin va ular quyidagi jadvalda DNK ning o'xshashliklari va farqlarini yozib chiqsin. Yoki dars davomida o'quvchilarga prokaryot va eukaryot hujayralarida nukleik kislotalarni tuzilishini solishtirish haqidagi topshiriqlarni bering. Bu o'quvchilarni oldingi olgan bilimlari bilan bugun o'zlashtirgan bilimlarini bog'lay olish ko'nikmalarini shakllanishiga yordam beradi. Endi e'tiboringizga quyidagi topshiriqni havola qilamiz. Siz har bir darsda xuddi mana shunday topshiriqlardan foydalanib, o'quvchilarda kreativ fikrlash yoki iqtidorni rivojlanishiga zamin yaratishingiz mumkin. Siz yuqorida mavzuga oid so'zda harflar ketma-ketligi noto'g'ri qo'yilgan so'zni o'quvchilar e'tiboriga havola eting va o'quvchilardan harflar ketma-ketligini to'g'ri qo'yish orqali mavzuga tegishli bo'lgan so'zni yashashni talab qiling. Bu o'quvchilar o'rtasida fikrlash qobiliyatini yanada oshiradi va ekranda xuddi mana shu to'g'ri yozilgan so'z paydo bo'ladi. Siz mavzuga oid bo'lgan bir nechta so'zni xuddi mana shu usul bilan ketma-ketligini o'zgartirilgan holda o'quvchilar e'tiboriga havola qilishingiz va o'quvchilar tomonidan mavzuga oid bo'lgan atama yoki terminlarni yanada takrorlab olishiga erishishingiz mumkin. E'tiboringiz uchun rahmat.